Dahshat MMA kanalining bugungi menyusida. Hamza Chimayev ishga aralashib qolgan, u Ahrana bilan urush ketishiga sal qoldi. Fevralda Izraelda Adesanya bilan revanshi bo'ladigan Robert Whittaker intervyu berdi. Kamaru Usman o'zini obunachilariga o'zlarini bo'g'ib qo'yishlarini tavsiya qildi. Salom do'stlar, aynan shu xabarlar haqida hozir gaplashamiz. Albatta, har kun sifatli va chiroyli videolar bo'layotgani uchun bitta dahshat like bosing. Video AjinxBet kompaniyasi hamkorligida tayyorlandi. Siz bu yerda topuviy janglar matchlarida g'olibingizni aniqlashingiz mumkin. Pastda opisaniyada silka bor, o'sha orqali o'ting yoki xohlagan joyingiz yangi registratsiya qilib promokod joyiga dahshat MMA deb bizning promokodni yozsangiz eksklyuziv tariqasida birinchi pul to'ldirganingizdan keyin sizga bonus tariqasida 1 million 300 ming so'm beriladi. O'rta vazn kamariga pretendent Robert Whittaker eslatib o'taman, fevralda Izraelda Adesanya bilan revansh o'tkazadi va u intervyu berdi va barcha asosiy savollarga javob berdi. Mani hamma raqiblarim boshimga kirishga harakat qilganlar, ammo bu ishni faqat Adesanya qila oldi. Menda o'shanda ko'p fikrlar bor edi, ammo men ularni qanday yo'q qilishni bilmas edim va bu ahvolimni yomonroq qilar edi. Izrail bu haqda gapirgandi. Men hozir ham buni tushuntirib bera olmayman. Mani xayolim jangdan uzoqda edi. Men Avstraliya va Yangi Zelandiya o'rtasidagi debatni birinchi o'ringa qo'yib qo'ygandim. Bu narsa menga ta'sir qildi. Men boshqa odamdek jang qildim. Juda ham agressiv edim, ammo u mag'lubiyat va bu narsani qabul qildim va boshqa o'ylamayman. Men hozir boshqa jangchiman. Siz sportsmen sifatida xatolaringizni tuzata olishingizga ishonsangiz, unda katta motivatsiyaga erisha olasiz. Bu hamma vaqt ishlagan narsa. Har jangdan keyin men xatolar ustida ish qilganman va keyingi safar yaxshi urinish uchun harakat qilganman. Yani imkoniyat olganimdan xursandman deb aytib o'tdi Robert Whittaker. Adesanyani o'zi bo'lsa bu safar jang birinchi jangdan ham ko'ra dahshatliroq bo'lishini aytib o'tdi. Ko'zlarimga qara, ovqatlan, uxla, trenirovka qil. Aynan bu jang rejasini o'tib ketib bo'lmaydi. Revanshda natija birinchi jangdan ko'ra dahshatliroq bo'ladi deb aytib o'tdi Izrail Adesanya. Albatta do'stlar, bunga o'zingizlarning fikringizni bildiringlar, bu revanshda kim g'olib bo'ladi deb o'ylaysiz? UFC'da yarim o'rta vazn chempioni Usman janjalga aralashib qoldi. Usman ijtimoiy tarmoqga stories qo'ydi va bu narsani ko'rayotgan odamga o'zini o'ldirishni tavsiya qildi. Usman gaplari: "Kim bo'lsang ham iltimos o'zingni bo'g'ib qo'y. 2022 endi boshlanmoqda. Sani hayoting bo'lsa, boshqa odam atrofida aylanmoqda. O'zing yo'q qil oxir oqibat. Endilikda mani hayotimni kuzatib lazzat ol. O'zingki emas." Bundan keyin bo'lsa Usmanga tanqidlar yog'ildi va undan keyin uzr so'rab chiqdi. Uning gaplari: "Kelinglar bir narsani hal qilamiz. Ha, bu qo'pol edi, ammo ertalab soat 4 edi va men tayyor edim. Shunga men noto'g'ri gap qildim. Boshqacha qilib aytaman. Bu haterga tegishli. Kim ekanligini bilasan. Ya'ni aynan shu haterga, bittasiga yoki ikkitasiga. Ya'ni ular meni kuzatishni davom etishadi va menga negativ yog'dirishadi. O'zingni bo'g'ib qo'y. Meni boshqa fanatlarimga keladigan bo'lsak, men sizlarni yaxshi ko'raman, bolalar va qadrlayman va har doim shunday bo'lgan", deb aytib o'tdi Kamaru Usman. Albatta do'stlar, yarim o'rta vazn chempioni va pound for pound degan eng zo'r jangchidan bunday narsani eshitish menimcha g'alati, chunki bunday darajada bo'lsang, senda har doim haterlar bo'ladi. Bilmadim, Usman menimcha boshqa narsa bo'lgan yoki azgincha ichib olgan, shuning uchun shunaqa narsa bo'layotgan bo'lishi mumkin. Albatta do'stlar, bu haqda o'zingizlarning fikringizni bildiringlar. Endi bo'lsa asosiy xabar do'stlar. Bu payti bo'lsa Hamza Chimayev Shvetsiyada ishga qildi. U yerda promotionda uni do'sti va klubdoshi texnik nokaut bilan mag'lub bo'ldi va bundan Hamza norozi edi va bu narsani hakamga aytmoqchi edi. Hamza to'siqdan sakrab o'tdi va kletkaga tushmoqchi bo'ldi, ammo uni qo'riqchilar to'xtatib qoldilar. Esat Botaman do'stlar, o'zining keyingi jangini Hamza Chimayev katta ehtimol bilan Gilbert Burnsga qarshi o'tkazadi va bu narsa reja qilinmoqda, ammo hali rasmiy xabarlar va sanalar yo'q, shu sababdan nima bo'lishini ko'ramiz. Albatta do'stlar, bunga ham o'zingizlarning fikringizni bildiringlar. Bugunga yetkazmoqchi bo'lgan xabarlar shular edi do'stlar. Yoqqan bo'lsa like bosamiz, yangi bo'lsa obuna bo'lamiz.